farzandingiz kattalar bilan va o'zi o'rtasidagi munosabatni his qilishi kerakmi yo'qmi? O'rtada barier bo'lishi kerakmi yo'qmi deb savol yo'llashibdi. Albatta, farzand bilan katta inson o'rtasida munosabat, ya'ni barier bo'lishi kerak. Agar siz farzandingiz bilan barobar bo'lib qolsangiz, sizga bo'lgan hurmat bo'lmay qoladi. To'g'ri, kichkinaligida u bilan do'st bo'lishimiz kerak. Birga o'ynashimiz kerak, lekin katta bo'lganda ustoz bo'lishimiz kerak. Unga bilmaganini o'rgatishimiz kerak. To'g'rimi? U o'sha qanaqadir savol yecholmayaptimi? Shu savolga javob topib berishimiz kerak. Shuning uchun bolalar bilan kattalar o'rtasidagi munosabatni anglash kerak. Ya'ni bu katta inson. Bunga unaqa qilish mumkin emas. Masalan, uyda dodajon, buvijonlar bor, uy bo'lsa, xonadon bo'lsa, o'sha yerda siz farzandingiz katta bo'layotgan bo'lsa, bu katta odam, ularga baqirish mumkin emas. Ularga birga o'tirib gaplashish kerak. Shu katta odam ham kichkina bola bilan xuddi katta yoshdagi, ya'ni o'sha 80-70 yoshdagi insonlar ham xuddi kichkina bolaga o'xshaydi. Ya'ni ularga ham muloqot kerak bo'ladi. Farzandlarimizga ham muloqot kerak bo'ladi. Shuning uchun farzand bilan shu katta insonlar o'rtasida do'stona munosabatda bo'lish kerak. Ya'ni oshirib ham bormaslik kerak va kam munosabatda ham bo'lish kerak emas deb o'ylayman. Rahmat.